Barchaga. Hangogo mumbob shigan darslarining 50-chi sonida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun biz siz bilan koreys tilini grammatikasini Seulda Hangogo 1-B daraja darslarining A, O, Chuda grammatikasi bilan tanishib chiqar ekanmiz. Ushbu grammatikamiz nima ekan? Ketik. Ushbu grammatikamiz gapda fe'l so'z turkumlariga qo'shilib, gapning egasi boshqa bir odam uchun qandaydir bir harakatni qilib bering deb aytgan paytimda ishlatiladi. Ya'ni qilib berishlikni ifodalab keladi. Qarang, gapni egasi boshqa bir odam uchun qandaydir bir ish harakatni qilib berishlikda ifodalar ekan. O'zbek tilidan bu shunday shunday qilib bering deb tarjima qilinar ekan. Endi fe'l so'zlarimizga qo'shilish shaklini ko'ramiz. Qarang, qo'shilish shakli quyidagicha. Bizda fe'l so'z turkumlari unli va mana shunday unli harflardan yakunlanarda fe'lni asosi boshlang'ich dar, ya'ni boshlang'ich shakli moq ta tushib qolgandan keyin fe'lni asosi a va o harflardan yakunlangan mana shu fe'llarimizga a chuda grammatikasi qo'shilar ekan. Endi chuda grammatikasiga gapni yakunlovchi har qanday grammatikalar qo'shilish shakli bilan ochilib keladi. Endi bu yerda qarang. Ta-da chu-de-yo. Ya'ni katta degani bu nima? Yopmoq degani. Derazalarni, eshiklarni yopish ma'nosini beradi. Yopib bering iltimos deb aytgan paytda ishlatilar ekan. Endi bu yerda aytyapti. Ta-da chu-se-yo, yoping. Endi qarang. A harf bilan yakunlanyapti fe'lni asosi. Biz unga a chuda grammatikasini qo'shamiz. Endi o harfidan yakunlangan fe'llarimizga ham ushbu a chuda grammatikasi qo'shilar ekan. A va o harflaridan asosi yakunlangan fe'llarimizga demak a chuda grammatikasi qo'shilar ekan. Endi a va o dan tashqari boshqa unli harflarda masalan o, u, ı harflari kelsa nima bo'lar ekan? O chuda grammatikasi qo'shilib keladi. Endi bu yerda karichida so'zini misol qilib ko'rsatib berib qo'yibdi. Fe'lni asosi i harf bilan yakunlanyapti. Boshlang'ich shakli ta moq tushib qolgandan keyin biz unga o chuda grammatikasini qo'shamiz. Endi e'tibor bersangiz, bu yerda i harfidan yakunlanyapti. O ikkalasi birikib nima hosil bo'lardi? I va o birikib yoni hosil qilardi. Shu bilan karicho chuda, ya'ni karicho chusayo yoki ayo oyo grammatikasini ham qo'shamiz. Mana shu chudaga gapni yakunlovchi grammatikalarni qo'shardik. Karicho chusayo yoki karicho choyo o'rgatib bering, menga o'rgating iltimos degan ma'nolarni beradi. Endi bu yerda nafaqat i harfi o, u, i, i, ye, ya'ni mana shu a va o da tashqari boshqa unli harflarimizga o chuda grammatikasini qo'shar ekanmiz. Endi bizda fe'llarni asosi hada bilan yakunlangan fe'llar bor. Mana shularni ko'rib chiqamiz. Agar fe'lni asosi hadadan yakunlansa, ya'ni boshlang'ich shakli moq ta tushib qolgandan keyin ha bilan yakunlanadigan fe'llarimizga nima qo'shiladi? Yo chuda qo'shilib hech shudaga o'zgarardi. O'zi mana shunday qoida bor. Hadaga, ya'ni yo qo'shilishi bilan hega o'zgaradi. Shu bilan nore hada degani qo'shiq kuylamoq degan ma'noni beradi. Nore hechusayo, menga qo'shiq kuylab bering deb aytgan paytimizda ushbu grammatikadan foydalanar ekanmiz. Nore hechusayo. Endi qo'shilish shakliga yana qaytamiz. Demak, hada bilan yakunlangan fe'llarimizda yo chuda grammatikasi qo'shilishi orqali hech chudaga o'zgarar ekan. Endi mana shu pastda rasmga qaraymiz. Ushbu grammatikamizga doir misol bor. A inson va B insonlarning suhbatlari. Savol beryapti. Mol sachukayo. Nima sotib olib berayli? Ya'ni nima sotib olib beray deyapti. Qarang, sa chulkayo, sa chuda, ya'ni a chuda, sada sotib olmoq, nima sotib olib beray deyapti. Endi
달기 케이크를 사주세요. 예니 달기 케이크 되게는 굽날리 torta. 굽날리 torta는 sotib olib bering deyapti. Xo'p, ushbu joyda kimda qanday savollar bor? Ushbu grammatikamizga doir qo'shilish shaklida tushunmagan joyingiz bo'lsa yoki bo'lmasam ushbu grammatikani o'ziga tushunmay qolganlar bo'lsa, bemalol savollaringizni bersangiz bo'ladi. Kim nimaga tushunmadi? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, bu grammatikamizga doir qo'shimcha misollar bilan tanishib chiqamiz. Qarang, bugungi grammatikamizga doir bir nechta misollar bor ekan shu yerda. Bitta-bitta o'qib, tarjima qilib ketamiz hozir. 추워요. 창문을 닫아줄까요? 가랑, 서욱무? 테라자는 옆에이무? 연이 옆에 베라이무? 뎁 서울 베랍드. 닫아줄까요? 네, 좀 닫아주세요. 하, 어스기나 옆인 일트모스. 옆에 베링? 뎁 타르지마 끝나듯. 소스마소스 타르지마 끌게 하는 것이다. 엔드 버스 옆인 일트모스. 뎁 아이탐즈? 좀 닫아주세요. 어스기나 되게 만원을 베라드. 뭐 여기다 어스기나 옆인 일트머스. 갱게 무서워? 정우 씨, 한국어 숙제 좀 도와주세요. 정우 씨, 대학들. 아, 가레스텔레 다슬라르다. 어스기나 여담 베링. 가랑? 여담 베르모. 필게? 아, 주다 그라마티카스 꼬실랴. 도와주세요. 여담 베링. 갱게 무서울리마스? 선생님, 칠판을 써보세요. 스토스, 칠판 되게는 뭐예요? 탁다, 도스카. 도스카가 여즈 베리. 야니 부여다, 쓰다 필단. 대막, 으 하르프 쭉 꼬라드다. 응가, 누마 볼랍드? 오, 주세요. 그라마티카스 꼬실랍드. 슈블란, 소 주세요. 허슬 볼랍드. 여즈 베리. 요즘 지연 씨가 한국 요리를 가르쳐 주세요. 야니 가르쳐 줘요. 내세 한 번라도. 슈쿨라르다 지연 씨 가리아 도움라르는 오르갸트 베링 대합. 지연 맹게 가리아 도움라르는 오르갸트 베링 대합. 갱기스 친구가 케이크를 사 주었어요. 오르톡음 Tort sotib olib berdi, deyapti. Sotib olib berdi. Such was soil. Bu yerda o'tgan zamon grammatikasi qo'shilib, o'tgan zamonda, ya'ni sotib olib berganligini aytyapti. Sotib olib berdi. Tongsangi urosao, noreril he jossayo. Ukam yig'laganligi sababli, ulda degani nima edi? Yig'lamoq'a. Yig'laganligi sababli Norerir hech vasayo qo'shiq aytib berdim deyapti. Nore hada qo'shiq aytmoq a o yo shuda grammatikasi qo'shilishi bilan hech vasayo hosil bo'lyapti. Qo'shiq aytib berdim deyapti. Endi qarang, pastda mana shu grammatikamizga doir bir nechta qoidalar bor ekan, mana shular bilan bitta bitta tanishib olamiz. Qarang, birinchi qoidada Sozlovchi hamrohiga biror bir yordamni taklif qilganda shunda shunda yordam beraymi deb yordamni taklif qiladi hamrohiga. O'sha paytda a o chulkayo grammatikasidan foydalanamiz. A o chulkayo. Shunday qilib beraymi? Ya'ni yordam beraymi deyapti. Shu bilan tovachuda. Qarang, qanday bo'ladi? Tovachukayo yordam beraymi deb so'rayapti. Endi unga javob sifatida a o chusayodan foydalanamiz. Ha, yordam bering iltimos desak, ne chom tova chusayo. Ha, ozimiz ozgina yordam bering deyapti. Endi demak, yordam beraymi deb biz hamrohimizga aytgan paytimizda a o chulkayo grammatikasidan foydalanar ekanmizda u qanaqa bo'larkan? Tova chukayo deb savol berarkanmiz javob sifatida de tova chusayo
ha yordam bering deb mana shu AO Chusayo grammatikasidan foydalanar ekanmiz. Endi keyingi ikkinchi qoida bilan tanishtiraman. Ikkinchi qoidamiz bu o'zimizdan yoshi katta shaxslarda, masalan, ijtimoiy mavqei bizdan yuqori bo'lgan paytda o'sha katta shaxslarni aytadigan bo'lsak, mana shunday qilib berdi yoki mana shunday qilib bering deb biz a o chushida grammatikasidan foydalanamiz. Ya'ni bu nima? Hurmat shakli. A o chuda u o'zimiz bilan tengqurlarga shunday qilib bering degan paytda a o chudadan foydalanamiz. Endi o'zimizdan yoshi katta va ijtimoiy mavqei yuqori bo'lgan shaxslarga nisbatan esa a o chushida'dan foydalanar ekanmiz. Qarang. Endi misollarga qaraymiz. Omoniga ishigeri sachushosoyo. Oyim bu soatni sotib olib berdi. Qarang. Chushidaga o'tgan zamon grammatikasi qo'shilyapti va nima hosil bo'lyapti? Sachushosoyo. Sachushosoyo sotib olib berdi. Keyingi misolni ko'ramiz. Kimson sanimin urir chal tova chusayo. Kim ustoz bizni bizga ya'ni bu yerda yordam bermoq fe'li bilan ilril yuradi. Bizlarga yaxshi yordam beradilar deb. Kim ustozimiz bizlarga judayam yaxshi yordam beradilar deb kim ustozini demak yordam berishligini aytyapti. Kim ustozimiz nima? O'zimizdan yoshi katta va ijtimoiy mavqei yuqori inson bo'lganligi tufayli biz tova chusayo bilan berdik bu yerda. Endi ushbu grammatikamizga doir savollar bo'lsa eshitaman. Siz tarafdan menga ushbu grammatikaga doir savollaringiz bo'lsa bersangiz bo'ladi bemalol. Kimda qanday savollar bor? Hammasi tushunarli bo'lsa, qo'shilish shakliga ham, masalan, tushunmagan savollaringiz bo'lsa bersangiz bo'ladi. Yoki mana shu qoidalar bo'yicha ham tushunmagan joyingiz bo'lsa, so'rab oling. Savollar bo'lmaydigan bo'lsa, shu bilan bugungi onlayn darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizda ushbu grammatikaga doir yana savollar tug'ilib qoladigan bo'lsa, ushbu videoni ostiga o'z savolingizni qoldirsangiz bo'ladi. Yoki tushunganingizni isbotlab berish maqsadida kamida bitta misol yozib qoldirsangiz bo'ladi. Albatta, mana shu videoni ostiga. Xo'p. Tuzgan misolingizni albatta maksimal darajada men tekshirib ko'rib beraman. Jombu Koreys tili maktabi tomonidan tayyorlangan Hangugo Munpo Pishigan darsliklarini keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr, sizlar bilan Sarvinoz Sonsanim bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr.